Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Oq dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari, muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar Sof-Savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar qulash, tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Medvedev Ukraina va Fransiya o'rtasidagi kelishuvga noodatiy munosabat bildirdi. Fransiya va Ukraina o'rtasidagi xavfsizlik kafolatlari bo'yicha ikki tomonlama kelishuv 3 milliard yevroga teng romandir. Bu haqida Rossiya Xavfsizlik Kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev ijtimoiy tarmog'ida ma'lum qildi. Medvedev bildirgan munosabat ostida Ukraina bayrog'i ranglarida bo'layotgan cho'chqa tasviri, Fransiya ramzi bo'lgan xo'roz va xavfsizlik kafolatlari haqidagi hujjatni chop etgan. Fransiya o'zining yangi juftiga qarshilik ko'rsata olmadi. Biroq bu roman fransuz fermerlari va Makronning boshqa qurbonlari tomonidan qadrlanishi dargumon. Qolaversa bu sevgi 3 milliard yevroga teng deya kinoya bilan post qoldirgan Rossiya sobiq rahbari. Ta'kidlash joizki, 17 fevral kuni Munxen Parijda yo'l olgan Zelenskiy Fransiya prezidenti Emmanuel Macron bilan uchrashuvda Ukraina uchun xavfsizlik kafolatlari bo'yicha ikki tomonlama kelishuvni imzolagan edi.